Assalomu alaykum Muhammad. Biz sizlar bilan o'tgan darsda printf va scanf bilan foydalanishni o'rgangandik. Va undan tashqari o'zgaruvchi turlari, integer, char va char seriya o'zgaruvchi turlarini o'rgangandik. Bu haqida yetarlicha ma'lumotga ega bo'ldingizlar degan umiddaman. Va bugun sizlar bilan xudo xolasa float o'zgaruvchi turi va qisqachagina soddagina kalkulyator yasashni o'rganamiz. U juda ham sodda bo'ladi va bizani o'zgaruvchi turimiz sonimizni bittaga ortirishni juda ham qulay va kerakli usulini o'rganamiz. Bugungi darsimiz sal cho'zilishi mumkin, shunga tayyor turamiz va diqqat bilan ko'rishlarni so'rab qolgan bo'lardim. Unda birinchi bob bitta takrorlashib qolaylik. Integerdan. Integerimiz butun sonida, ya'ni ikkinchi integer olamiz birinchi. Hozir ikkita integer oldimman. Bergundan keyin mana shunaqa bo'lsa ham bo'ladi. Va buni tenglashtiramiz soddaroq bo'lish uchun. Birinchi sonimizni qiymati 24 bo'ldi. Ikkinchi sonimizni qiymatini 45 qilaylik. Va printfda men birinchi son 1-ni qiymatini chiqarmoqchiman va keyin esa son 2-ni qiymatini chiqarmoqchiman. Uning uchun men printfda son 1-imiz deb printfda xohlagan narsamizni yozsak, o'sha narsa chiqadi, ya'ni mana qo'shtirnoqning ichiga. Buni sizlar ana jiddiy kerakli narsa deb o'ylamanglar hozir o'zbekcha yozayotgan narsalarimni. Son 1 deyman. Son 1-imiz nechchi? Son 1-imiz shunday deb tanitaman va son 2-imiz esa shunday. Va qo'shtirnoqdan chiqqandan keyin bitta vergulni qo'yaman. Va birinchi sonimni tanitaman, ya'ni 100 dni tanitishim kerak. Hozir men son 1-ni chiqarmoqchi bo'lsam, lekin bu yerga birinchi son 2-ni yozib qo'ysam, bunga 24 emas, 45 ni chiqarib beradi. Shunga ahamiyatli bo'lamiz. Birinchi bo'lib son 1-ni tanitdim. Ya'ni hozir menga shu sonimni chiqarib berish kerak, son 1-imdan. Mana mana shu yerda. Shuni o'rniga son 1-ni chiqarib beradi. Va bitta vergul qo'ydim, ko'rib turganingizda bitta vergul degani bundan keyingi qiymatim, ya'ni bitta 100 dan keyingi 100 dimmi bitta vergulidan keyin tanitaman. Son 2 da tanitdim. Bunisi son 1 bo'ldi, shunda bunisi esa son 2 bo'ldi. Xo'sh, buni mantiqi juda ham oson deb bo'layman. Va hozir men compiler qilsam, menga son 1 24, son 2 45 deb chiqarib berish kerak. Mana ko'rib turganingiz son 1 24, son 2 45. Agar men bularni o'rnini o'zgartirib qo'ysamchi, birinchisiga men son 2 deb tanitsam va ikkinchi 100 dmga men son 1 tanitsam nima bo'ladi? Ko'rib turganingizdek, son 1-mi mana son 2-mi son 1 degan yozuvimga yozdi. Son 1-mi esa son 2 degan yozuvimga yozib berdi. Buni mantiqini tushunadilar degan umiddaman. Xo'sh. Bundan keyin biz hozir float'ga o'tamiz. Float nima? Float integer bizda butun son oladigan bo'lsa, float qoldiq son oladigan o'zgaruvchi turi. Float qoldiq son deyman. Ya'ni bunaqa qilsa ham bo'ladi. Teng deymandek 12.12. Integerdan farqini ko'rmoqchi bo'lsanglar, men integer tanitdim va uni tenglashtirdim 12.12 ga. Printfda men chiqaraman hozir integerimni. Ya'ni 100 dedim. Shunga anaqa yozib qo'yamiz. Integer. Endi esa qoldiq sonimizdan chiqaramiz. Qoldiq sonimiz, ya'ni floatda biz foiz bilan f deb tanitamiz, belgilaymiz shunaqa qilib. Va hozirgi bundan oldin ko'rsatgan narsamiz xuddi o'zi, ya'ni birinchisiga biz tanishimiz kerak integerimizning nomini, ikkinchisiga esa ikkinchi vergulidan keyin biz qoldiq sonimizni tanishimiz kerak. Xo'sh,
birinchisiga son deb tanitdim. Virguldan keyin qol sonini tanitdim. Endi shu yerda ahamiyat beringlar. Men integerimga qoldiq sonli qo'yganman, ko'rib turibsizlar, 12.12 qoldiq sonimga ham xuddi shunaqa qiymat berganman. Hozir menga qanaqa chiqarib beradi? Uzr. Ko'rib turganingizda ham 12.12 bo'lsa ham menga integerimni 12 ni chiqarib berdi. Floatimni qoldiq sonni chiqarib berdi. Mana shu da farqlasanglar bo'ladi shunaqa qilib. Ya'ni biz integerda qoldiq son olmaymiz. Buni tushundingizlarga umiddaman. Yana bitta qo'shimcha qilib o'tib ketsam bo'ladi. Mana ko'rib turibsizlar, mana 12 dan keyin yana 1 2 3 4 ta 0 anu xunu bo'lib turibdi desak, mana shuni olib tashlash juda ham oson yo'li bor. Ya'ni biz shu 12 mizadan keyin nuqtamizdan keyin, ya'ni mana shu nuqtadan keyin nechta son qoldirmoqchi bo'lganimizni, masalan, 2 ta son qoldirsak, faqat 12 ni qoldirib beradi. Shuni qanday qilamiz? Shuni biz mana Amitdan kelamiz deb, buni faqat printf da qilamiz, scanf da qilishimiz mantiqga to'g'ri kelmaydigan bo'ladi. Printfimizda mana foizdan keyin mana shu yerga 2 ta sonni qoldirmoqchi bo'lsak, nuqta deymizda 2 qilamiz. Ya'ni nuqtadan keyin 2 ta sonni qoldir degani bu. Mana hozir bosaman, ko'rib turganingizda mana 2 ta sonni qoldirdi nuqtadan keyin. Agar shuni 3 ta qilsam, 3 ta son qoldirsam, hozir menga nuqtadan keyin 1 2 0 chiqarib beradi. Mana 1 2 0. Buni tushundingizlarmi? Umiddaman. Endi sizlar bilan soddagina bitta kalkulyator yasashni o'rganamiz. Endi boshlaymiz. Bizda kalkulyatorimizda odatda 2 ta son ishlatiladi. Masalan, birinchi masalan, son 1 ni qo'shamiz son 2 ga yoki son 1 ni qo'shamiz son 2 ga yoki ayiramiz uni yoki qo'shamiz yoki bo'lamiz. Shuni o'rganamiz. Bizga hozir 2 ta integer turi kerak bo'ladi. Ya'ni son 1 imiz va son 2 imiz. Enter qildik. Printfda son 1 ni kiriting. \n. Xo'sh, endi biz scanfda olamiz. Scanfda son 1 imizni olamiz. 100 dadi. Qo'shnilardan chiqqandan keyin virgul qo'yamiz. Son 1 imizni tanitdik. Faqat albatta bu yoqqa end person qo'yishimiz kerak. RAMga borib bizga yozgan qiymatni biz kiritgan, mana shu scanfda necha yozgan bo'lsa, o'shani son 1 ga borib yopishtiradi. Son 2 imizni. Scanfda uzr, birinchi printfda yozilib chiroyliroq bo'ladi. Bizga qo'shilsa necha bo'ladi, ayrilganda necha bo'ladi, bo'linganda va ko'paytirilganda necha bo'lishini chiqarib berish kerak. Bu juda ham eng sodda kalkulyator desa ham bo'ladi buni. Printfda qo'shilganda deymizda. Yuzdada. O'tki bitta yuzdada qoldiraman va virgul qo'yaman. Endi bizga bitta dona qiymat chiqarib berish kerak. Ya'ni son 2 ni son 1 ga qo'shib bitta dona qiymat chiqarib berish kerak. Chunki ikkalasini 1 ga qo'shdik-da va bitta qiymat chiqdi. O'sha qiymatni biz mana shu 100 dan o'rniga yozdirishimiz kerak. Ya'ni virguldan keyin shunaqa qilsak bo'ladi. Son 1 ni qo'shamiz son 2 ga. Ikkalasini qo'shdik. Ko'rib turganingizda men bu yerga mana son 1, son 2 deb tanitdim. U o'zi mantiqqa ham to'g'ri kelmaydigan ish bo'lardi. Menga hozir bitta qiymat chiqarib ber dedim. O'sha qiymatni son 1 ga son 2, son 1 ga son 2 ga qo'shilgan qiymatni chiqarib ber. O'sha qiymatni ham 100 dadagi yozgan dedim. Xo'sh, endi ishlatib ko'ramiz. Son 1 ni kiriting 12 dedim. Son 2 ni kiriting 6 dedim. Qo'shilganda 18 bo'ladi deb chiqarib berdi. To'g'ri ishlatdi hozircha. Va xuddi shu narsani kopiya qilaman.
Xuddi shu narsani endi ham qilamiz. Ammo qo'shilgandan o'rniga ayrilganda deb yozamiz. Zo'r. Faqat mana shu yerga biz qo'shuvimiz ayru amalini qo'yib qo'yamiz. Va bu yerga bo'linganda bo'linganda shu yerga biz bo'luv belgisini qo'yamiz va bu yerga ko'paytirilganda bu yerga qo'shuvni o'rniga ko'paytiruv amalini qo'yib qo'yamiz mana. Bu eng sodda kalkulyatorimizdan bo'ldi deb o'ylayman. Hech qanaqa formula algoritm bilasiz. Xo'sh, endi qo'yamiz. Son birni kiriting. Son birim 10 deylik. Son ikkim 5. Hozir sal qunuq bo'lib qoldi. Shu yerga biz teskari slash n qo'yib chiqamiz. Ya'ni bitta satr tashlagan degan narsa edi. O'tgan darsda birinchi darsimda o'rgangandik buni. Son bir kiriting 5, son ikki kiriting 2, 5 mana 5 2ga qo'shilganda 5 2dan ayrilganda 5 2ga bo'linganda ko'paytirilganda. Ya'ni ham bo'linganlarni ko'rib turibsizlar, 2 ni o'zini chiqarib beradi, ya'ni 2 yarim emasdi, 2, chunki biz float emas, integer to'liq son, butun sonni olgandik. Xolosinglar hammasini mana shu integer o'rniga float qilib, mamitga f belgilab chiqsanglar hammasini butun son qilib ko'rsatib berardi. Qoldiq son deb ko'rsatib berardi. Endi sizlar bilan sonimizni bitta orttirishni o'rganamiz. Shu diqqat bilan qaraysizlar degan umiddaman, chunki hozir sal chalg'ishinglar mumkin. Son birimizga aytdik, son birimiz teng deylik 3 ga. Son ikkimizni o'chirib turamiz chalg'imasligimiz uchun. Xo'sh, endi qaranglar. Son birimizni 3 bo'lsa, shunda men bitta dona orttirib 4 qilmoqchi bo'lsam, nima qilaman? Bitta teng qoidasini bitta o'rganib olamiz. Son birimni bu yerdan kelib yozaman. Hech qayerga printf da yopishtirmayapman, scanf da olmayapman. Shunchaki son birimni yozaman bu yerga. Son birimni, son birim bilan nimadir qilishim kerak. Son birimni bittaga orttirishim uchun nima qilaman? Teng qilaman, son birim teng. Shunaqa qilsak bo'ladi. Son 1 plus plus. Endi son birim 3 edi. Mana 2 ta plus degani bitta qo'shgan degani. Hozir son birim shunda necha bo'ladi? Son birim 4 bo'ladi. Endi menga printf da chiqarib bergan domman. Son birimni. Son 1 dedi. Qo'shnilardan chiqqandan keyin bitta vergul qo'yamanda son birimni tanitaman. Xo'sh. Hozir shunday qilish kerakda. Ana. Hozir bizada son birimizni 3 deb ko'rsatib berdi-yu, birinchisi o'shan sababini o'rgataman. Hozir bu yerda mana ko'rib turganingizdek 4 chiqarib berdi, lekin son birimiz 3 edi. Boshda hozir 3 chiqarib bergani sababi, mana qo'shuvni bu tarafga yozib qo'ydik. Ya'ni son birimizni birinchi qo'shgan dedik, hozirgisida. Keyin son birimizni chiqargan dedik. Hozir esa son birimizni bu tarafdan qilsak, birinchi son birimizni chiqar va unga bitta orttir deb qo'ydik. Tushunarli bo'ldi deb o'ylayman menimcha. Mana bitta tengi qoidasi
Bitta tenga qoidasi mana son birim dedim de teng qildimmi bo'ldi. Son birim ne bo'ladi shunda tengdan keyin qanaqa qiymat kelsa son birim o'shanga aylanib qoladi. Masalan son birim aytdiki ben son birimga 58 qildimmi? Endi mana son birim son 3 emasdi, ya'ni son birim 3 qiymati yo'qdi, 58 qiymatda oldi o'ziga. Hozir menga 58 chiqarib berish kerak shu yerda. Ko'rib turganingizda 58. Bu bitta tenga qoidasi juda ham foydali bu. Shuni eslab qolinglar. Shunaqa bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda bundan ham qiziqarliroq narsa qilishga harakat qilib ko'ramiz. Sog' bo'linglar. Fikringiz bo'lsa, izohda qoldirishingiz mumkin. Va Telegramimga ssilka qoldiraman. Podpisa qilib qo'ysanglar ham xursand bo'lardim. Xayr, salomat bo'linglar.